xodim oyligini oshishini xohlaydi. Biznes egasi yoki korxonadagilar xodimni oyligini bir asos bilan oshirishni xohlaydi. Bitta oltin o'rtalig'i bor, mana sizlarga tushuntirib qo'yaman. Shu joyda xodim ham qachon oyligini oshirishni biladi, kompaniya ham qachon u xodimni oyligini oshirish kerakligini bilib oladi. Siz quyidagilarni amalga oshiring bu uchun. Birinchi navbatda xodim bilan shartnoma qilayotgan payti qancha muddatdan keyin oyligi qayta ko'rib chiqilishini belgilang. Ikkinchi navbatda oyligi yil davomida necha foizga o'sishi mumkinligini oralig'ini aniq ko'rsating. Uchinchi navbatda oylikni o'zini belgilamang. Fix, flex bo'lsin, ya'ni maosh, KPI, bonus, motivatsiyalari bo'lsin. Ya'ni qilsa, yaxshi natija ko'rsatsa, erishadigan pullari ham bo'lsin. Keyingi navbatda xodim bilan doimiy suhbatda rezultatlarini tahlil qilib, natijalarni tahlil qilib va maosh yoki bonusi, KPIlarda o'zgarish bo'lishini ta'kidlab turish kerak. Bu 1 oyda bir marta, 2 oyda bir marta bo'lishi kerak. Shunda xodim tomonidan savollar pasayadi. Va korxonaga foydasi, siz aniq monitoringni ko'rib bilasiz. Qancha oydan keyin necha foiz oyligi oshadi, qancha oydan keyin bonuslarga o'zgartirish kiritishingiz mumkin, qancha oydan keyin KPI'larini o'zgartirishingiz mumkin, o'sha shartnomada bo'ladi. Bitta shartnoma bilan savollarning hammasini yechib qo'yishingiz mumkin. Bunaqa ma'lumotlarni olish uchun meni kuzatishda davom eting. Profilimda tekinga bunaqa yaxshi ma'lumotlar bor.